Buxoro shahrini qoq o'rtasidan, super lokatsiya, bomba lokatsiyadan Gorgaz stomatologiya deb kelaverasiz. Birinchi etaj joylashgan bir xonalik обзор chasini ko'rsatib o'taman. Eshikdan kirgan vaqtimiz входной eshigimiz желез, baquvvat eshiklar, перехожка miz super мощь обои lar bilan ta'mirlangan. Bu yerda esa bizani yuvinish xonamiz bilan hojatxonamiz bo'yimiz qator kafel qilingan va tepasi esa plastik qilingan. Ana bu yer o'sha xonamiz, maqtagan bir xonalik. Bu yer ham чёткий did bilan ta'mirlab, sifat deb обои lar bilan ta'mirlab qo'yganlar. Pardachasi bor, чугунный radiatorlar qilingan, derazalarimiz panorama va решётка qilib qo'yganlar, farzandlar tushib ketmasligi uchun. Ana bu yer bizani кухня miz. Кухня ham нормальный, кухня mebellari bor, super мощь обои lar bilan ta'mirlangan, gaz plitasi bor, gaz счетчик i ham bor. Bu yerda esa orqaga chiqish uchun огород cha chiqasiz, mazza qilib o'tirasiz, огород bor. Hurmatli obunachilarimiz, bu kvartiramiz narxini 29 900 deb baholayapmiz. Yana savdolashga задача si bor. Faqatgina naqd pulda emas, xohlasangiz naqd pulda, xohlasangiz ikkilamchi kredit asosida ham rasmiylashtirib beramiz. Nima deyman, qadrdonim, taklif bizdan, tanlov sizdan. Sovqachani tashlang, shu xonadonni xarid qilib, mazza qilib yashang. Sog' bo'ling, salomat bo'ling, bizada obuna bo'ling.